yolg'izlik. Qismatimga sizlarsiz yashash yozilgan ekan. Mening ham otam, onam bo'lishini xohlardim. Bizni bir bor ko'rgani kelinglar. Iltimos. Meni ota-onam bor. Lekin ularga kerak emasman. Chunki ularning o'z hayotlari bor. Mehr. Qanday tushuncha o'zi? Tushunmayman. Tushuna olmayman. Teatrga borganimizdan so'ng o'sha yerda alla aytgan aktrisa qiyofasida tushlarimga kira boshladingiz. Har kuni ko'raman. Boshimda o'tirib alla aytasiz. Ovozingizni aniq eshitaman. Lekin uyg'ongach ko'zlarimda nam demak men uyquyimda ham yig'layman oyijon o'ngimdagina emas tushlarimda ham yig'layman Yo'qotgan narsamni topmoqchi bo'laman u. Lekin befoyda. Hammasini siz to'zg'itib yuborasiz, oyijon. Xayolimdagi siymoingizni qog'ozga tushirmoqchi bo'laman u. Lekin sizni eslay olmayman. Oyijon, meni ko'rgani bir bor kelinglar. Oyijon, Bu yerda chuchvaralar qilishmas ekan. Siz chuchvaralarni tugardingiz. Mazasi ham boshqacha edi. Oyijon. Merosi ham chuchvara yegim kelyapti. Faqat siz pishirgan chuchvaralarni. Esingiz ham oyijon. Siz ularni mayda qilib tugardingiz. Men esa sanardim. Balki meni umuman unutib yuborgandirsiz. Lekin men sizni har kuni kutaman. Har kuni eslayman, oyijon. Yolg'izlikdan qo'rqaman. Bo'ldi bas yetar. Ha. Meni ismim. Familiyam bor. Ota-onam nesi ko'rmaganman. Men ismimni ham, familiyamni ham o'zgartirmoqchiman. Ha. Xohlamayman sizlarni familiyangizda bo'lishni. Xohlamayman sizlarni familiyangizda yurishni. Sizlarni hamon kutaman.
sizlarda hamon kutaman. Garchi qaytib kelmasligingizni bilsam ham. To'g'ri. Men bu yerda yolg'iz emasman. Menga o'xshagan bolalar, qizaloqlar ko'p. Bizga juda ham yaxshi qarashadi. Lekin baribir uyimizga o'xshamaydi, oyijon. Iltimos. Iltimos. Bir marta bo'lsa ham ko'rgani kelinglar. Chunki sizlarning o'rningizni hech kim bosa olmaydi. Ota-onaning o'rnini kim bosa oladi? Hech kim. Katta bo'lsangiz qanday ota-ona bo'lmoqchisiz? O'g'lim tug'ilsa yoki qizim tug'ilsa hamma narsa beradigan. Mehribon ona bo'lmoqchiman. Parkka boraman. O'g'limga yaxshi qaraydigan boqadigan. Mehribon bolasini yetimxonaga tashlab ketmaydigan ota-ona bo'laman.